Salom va assalomu alaykum. Zohirdamiz kanalining qadrli obunachilari, bugun 6-oktyabr haftaning yakshanba kuni Namangan avtomobil bozoridamiz. Ladalar qatorida ko'pchilik so'ragan, kommentariyada yozgan aka-ukalarimiz uchun, sizlar uchun ataylar Lada bozoriga tushib keldim. Egalar xohlaganlarini ko'rsataman. Bitta 14 bor, bitta Priora bor, Forza bor, shularni ko'rsatib beraman. Like bosib qo'ysa, kanalda mehmonlar obuna bo'lishni unutmasin. Tepa tomondagi nomerlar reklama xizmati. Bu reklama xizmati bizning nomerimiz. Sotiladigan texnikalaringiz yoki ishlab chiqarish bizneslaringiz bo'lsa, o'z bizneslaringizni rivojlantirishingiz mumkin. Bu nomerlarga aloqaga chiqib, mashinani egalari nomerlari video davomida bo'ladi. Videorolik diqqat bilan o'tkazib olmasangiz, e'tibor bilan ko'rishlarni tavsiya qilardim. Yana bir marta takrorlab o'taman. Bugun 6-oktyabr haftaning yakshanba kuni Namangan avtomobil bozoridamiz. Xudo xolasa, bu 14 aka yili necha ekan? 2013 yil 14 VAZ 2014 super avto deganda bular injektor, biri oltin motor. Kraskasi qanaqa aka buni? Orqa bagajida bor. Bag'lari o'ziniki, radnoy, unaqa urilgan balonlari yangi ekan. Almashgan detallar yo'q. Yo'q. Dokumentlarda muammo yo'qmi? Afarmini bo'laveradimi, generalni? Salom holatlar o'rtoqlar. Kredit olib qo'ygan, qarzdorlik, bunaqasi yo'q, taqiq yo'q. Metan, propan, benzin. Hali metan, propan o'rnamagan. Aga buni o'zi rasxodi kam, ha, men jon? Rasxodi kam. Sidina sidi. Sidina pa. Ha, sidi. Bular shunaqa. Rossiyski mashinada to'g'a? Bilaman. Ya, buni birinchi yiliga ham chiqqan-da. Ha, 08. Aka, buni mavzudan chetlashmaylik. Buni puli necha pul? Necha pulga berib yuboramiz? 4800 to tushib beramiz. 4800 deyapsiz, ozmas tushib berasiz. Qancha puli bor odamga necha oyga variant qilib beramiz? Yo, naqdga gaplashamiz. Variant qilaylik. Ha, hamma joyimiz variant. Pul yig'ib bo'lmayaptimi? O'rtoqlar variant olgan, faqat naqd yetmay qolgan joyiga beramiz lekin, bir ikki oyga. Bir oyga, yarim oyga qo'yib beraveramiz, yetmay qolgan joyiga. 500 ming yetmay qolsa telefon qilib olasizlar. Telefon nomeringizni bilmay aytib qo'yamiz. 91lik kodi bilan 344 10 16 nomerlarga aloqaga chiqib kelishib sotib olishlaringiz mumkin. 4000 so'rayapsiz. 4800. 4800 so'rayapsiz, kami bor. Bozor so'ragan yo'qmi? 4300 qildi. 4300 ga bermaysiz. Bu 14-chi. Bu 2013. Bu ham 2013 Saka diskalarni qo'yib qo'ydi, chiroyli qilib. 100 ga qancha yurgan? 130 ming. 130 ming yurgan metani bor. Metani bor. Bu super avto. Sidina podagrev hozir ishlaydimi? Ishlaydi. Hozirgi kunda ishlaydi Sidina podagrevlari deyapti. Yo, bismillah deb bitta o'tirib ko'ramiz. Eh, maza mashina o'rtoqlar, chuqur vozlar qo'shib qo'yasizlar. Bu ham biri oltin motor aka, bu ham, ha? Biri oltin motor. Biri oltin motor. Motorda xarajatlar yo'qmi aka? Motor xarajat yo'q. Motorda hech qanaqa xarajat yo'q, faqat oladi benzinni, gazni quyib minadi. Benzinga yurib gazga o'tadi? Benzinga yurib gazga o'tadi. Buni puli qancha? Buni puli, buni ham puli 4800. 4800 dan tushib berasiz. Bozor necha pul qilyapti, bermayapsiz? 3.5 ming qilishdi, to'g'rimi? 3.5 ming tog'alarimiz 3.5 ming qilyapti, bermayapsiz. Qo'shsa ketdi. Qo'shsa beramiz deyapti. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqib kelishib sotib olishlaringiz mumkin. VAZ 2114 mashinasi o'rtoqlar. Metani bor. Telefon nomeri 91lik 344 10 16. 10 16 nomerlarga aloqaga chiqib kelishib, mashinalarni sotib olishlaringiz mumkin. 5800 ham tushib berasiz, yili 2014. Nechta metan? 4-chi pokoleniya temir metani bor ekan. Priora avtomobili o'rtoqlar. Kimgadir qiziq bo'lsa, aloqaga chiqib kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Metanlari bor ekan, xadoylarida hech qayerda ish yo'q deb shunaqa deyapti. Bemalol uzr. Borib ko'rib sotib olishlaringiz mumkin. Shunaqa gaplar bozorda. Tomondan ko'rinish holatlari mashinani. Akalar shunday, bilmin, shunaqa qilib turaylik, ma'lum. Aka. Bu qulub ekan o'rtoqlar. Salom holatlar. Priora qiziqqanlar bo'lsa. Qayerga ketyapsiz? Aka, buni puli necha pul? 5800 dan tushib beradi. Shitir sanaganga 5000 ham baho ketadimi? 5.5 ming oxiri taqalgani telefon nomer.
Telefon nomer 91lik 344 10 16 nomerlarga aloqaga chiqib kelishib sotib olishingiz mumkin. Priora ishqibozlariga mana shu Priora avtomobilini o'rtoqlar. O'rtoqlar Forza 120 000 yurgan ekan, 2014 yil ekan. Hop, aka buni pulini nech bilagan buni? Forza o'rtoqlar mana shu holati Forzani hozir telefon nomerlarini ham olib, pullarini so'rab beraman. Sidinalarga, brilyonlarni qo'yib, mana bu salafanlarni qoplab, gobriklarni tashlab qo'yibdi, oynalar knopkada ko'tarib turar ekan. Menimcha metani yo'q bu mashinani, metani bo'lsa ko'rsatardim. Hozir qarab o'tamiz metanini. Metan bu yerdan ko'rinmasin, kapot ichkaridan ochilar ekan, o'shaning uchun ko'rsata olmadim. Aka Forzani puli nech bo'lgan? 6.5 6.5 kami bor. Barter variant bormi unga? Yo, variant yo, naqd aka. Barterchi? Barter Forza bo'lsa qilaylik. Forzaga barter qilaveramiz. Forzaga barter qilaveramiz ekan, telefon nomeringiz? 91lik 344 10 16 nomerlarga aloqaga chiqib kelishi bemalol sotib olishlaringiz mumkin. Aka, bu Nexia 2 sotildimi? Sotilmadimi? Nexia 2 sotilmabdi o'rtoqlar, shunaqa gaplar. Ladalarda nima gap? Ladalarda. Aka, bu X-Ride yili necha ekan? 20. Pulichi? 12 ming aka. 12 ming dollar so'rayapti ekan, mexanika ekan, akamiz zanit ekan, o'shaning uchun telefon nomerlarini so'ra olmadim, telefon nomerlarini aytib o'tib ketardik, bo'lganda egasi yo'q ekan. Shunaqa gaplar. X-Ray S Lada Vesta S va Cross. Assalomu alaykum. Aka, Lada yil necha ekan? 20. 20, pulichi? 11200. Telefon nomerini qoldiramizmi? Ayting. 94lik 500 507 57 77. Kraskalari qanaqa aka buni? Yo'qmi kraskasi, bormi? Kraskasi yo'q deb shunaqa deb aytib o'tyapti. Bemalol ko'rib sotib olishlaringiz mumkin mashinani. Lada Vesta Espa. Cross ekan o'rtoqlar, aloqaga chiqib kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Hop. Aka, bu Largus yili necha ekan? 14. Pulichi? 7.5. 7.5 ming dollar kami bu. Pul telefon nomerini qoldiramizmi? Ayting. 94lik 772 75 54. Bu Prosto Cross emas, a? Cross emas, o'rtoqlar. 7 mestam aka bu? Ha, 7 mest ekan. Metani bor. Propan. Propani bor ekan o'rtoqlar. Mashinani Lada Largusni mana shu holati. Largus so'ragan insonlarga mana Lada Largus. Kraskasi mana shu yerda kraskasi bor. Devorga ochib yuborilgan. Necha ming yurdi bu? Qancha? 392. 392 ming yurdi. Motor katta motormi bu? Priora, o'sha Renault motormi bu? Hali anaqa motor emas bu. Caprizni motor bor, undan emas. Pulini nechi bo'lsa 7.5 ming dedik-ku, 7.5 ming kami bor ekan. Barter nimaga barter bor? Damas, Cobalt ustiga kelishilgan holda barter bor. Telefon nomerini aytdik-ku, yana bir marta aytaman. 94lik 772 75 54 nomerlarga aloqaga chiqsangiz, mana shu Lada Largus avtomobilini Crossmas Prosto'ni sotib olishlaringiz mumkin. Rahmat aka, bozorga kelsin, charchamang. Hop, shunaqa gaplar. Ladalar qatorida. Aka, bu sotildimi bu Nexia? Sotildimi, nechi pulga? 4000 ga. Yili 2009 yil 4000 ga sotildi. Yurgan qancha? 360 ming. Gapga qomatingiz bersin, gapga. Sotilibdi o'rtoqlar. Shunaqa gaplar. Aka, Forza sotiladimi? Forza? Sizniki emas. Buchi? Siz ham qo'yib yuboramizmi? Yili nechi? 19. SV Cross ekan bu? 2019. Yurgani qancha? 150 ming. Kraskasi? Kapot uchida bor. Qolgan joyini tekshirtirib olaveradi. Metan, propan? Propan. Balonlar yursa bo'ladi. O'rta holatda ekan. Propan nechtalik ekan? 48talik. Necha ming yuradi endi ular? 400 oshiq yuradi. Kamera bor ekan, a? Videoregistrator bor ekan. Propan
pastki tabletka degan ekanda u. Tabletka. Shu holat o'rda ular. Kraskasini, motorini, hadoylarini ko'rsatib olish bo'ladi-da bemalol. Muammo bo'lmasa ekan, aloqaga chiqib kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Avtomatmi, mexanikami aka? Robot emasmi? Robot. Robot. Bu ruxsat bormi aka? Yo, gaygacha. Davshi ketaveradi. Ruxsat bor, oz qolganmiz. Hozir holatda bor. Hozir holatiga bor, sizdan olgancha. Sakatskilar o'ziniki zavodski emas-a bu? Qo'yilgani bu? Ha, qo'yilgan. Pulini nechib so'rayapsiz? 10.5. Kami bor. Barter variant qilamiz. Nimalarga? Yetmay qolsagina so'raymiz. Pul yetmay qolgan joyga kelishamiz. Barter bor. Devo? Yo, Ladaga ham kelishamiz. Devoga. Devoga kelishamiz. Telefon nomeringiz? 90. 90lik kodi bilan 508 0222 nomerlariga aloqaga chiqib kelishib, bemalol sotib olishingiz mumkin. Qo'qon shahar mashinasi. Bemalol aloqaga chiqib olasiz. Dehqonchilik mashinami? Dehqonchilik mashina ekan o'rtoqlar, bemalol aloqaga chiqib kelishib sotib olishingiz mumkin. Rahmat aka, bozorimizni charchamang. Aka, bu sotildimi Cobalt? Nech pulga? 7400 $7,400 sotilibdi. Qancha yurgan? 355 000 yurgan. Yaxshi kunlarda minglar aka, charchamanglar. Quruq tekin ma'lumot sizlarga, sotilgan mashina real. Sotildimi? Nech puliga? 28.5 so'mgami, dollargami? $2,850. Yili nechchi? 2004-yil Matiz sotilibdi. Gap yo'q. Nasib qilsin. Xo'p. Forzan egasi yo'q ekan, Forzan egasi bo'lganda ko'rsatib o'tardim sizlarga o'rtoqlar. Shunaqa gaplar. Forza 2014. 2014 sizdan? Assalomu alaykum. 2013. Kraskalar qanaqa? 96 ming yurgan. Kraskalar qanaqa? Bu taraf kirlon uchida mizoq bor. Kirloni uchida bor. Qolgan joylarini tekshirib olaveradimi? Ha, katta emas ekan zinachilar, strashni kaltagi yo'q, almashgan detallar yo'q. 96 ming yurgan. 96 ming yurgan. Mexanika korobka, oynalar, knopka. Aka, bu hali fulmi yo prostoymi? Fuli, fuli. Fulo, sidina podogrev, hammasi. Abes tormoz. Abes tormoz, konditsioner. Bakoylar o'zini quritadi. Bakoylar? Ha. Bakoylar. Gaz balonlari bor. Metan ham qo'yib qo'ydingizmi? Ha. Aka, bular yuziga necha rasxod? 6 ta. Motor? Nechchi motor? 1.5 motor. 109 soat kuchi. Metanni 65 talik qilib qo'yibsiz, qanaqa? Bagaj ham katta ekan, bemalol. Bemalol bo'lsa bagaj ham. Bemalol ekan. Katta bagaj bor ekan. Pulini bemalol qilmang endi. Pulini yaqinroq qilib kelishtirib. Pulini 6100 debdi. 6100 deyapsiz, kami bor. Kami bor. Barter variant degan narsalarchi. Barter bor. Ustiga kelishilgan holda. Faqat naqdga. 1000, 1.5 ming, 2 ming yetmay qolsa beraveramizmi? 1.5 oy uzoq. 2 oygacha kelishaveramiz. Dokumentlarda muammo bo'lmaydi. Qarzdorlik olib qo'ygan joyda unaqa yo'q, dokumentda o'zi. Notariusda pul sanalaveradi deyapti. O'shaning uchun bemalol sotib ola olasizlar. Telefon nomeringiz? 97 lik kodi bilan 251 7100 nomerlarga aloqaga chiqib kelishib, mana shu Forza avtomobilini sotib olishingiz mumkin. Kimgadir qiziq bo'lsa, bu ham sizdanmi? Mana 14. Bu 2014 bu. 2014 bu ham. Bu qanaqasi? Prostoymi, fulmi bu ham? Bu ham ful. 50 ming yurgan. Hech qanday yurmabdi-da. Ha, bunisi oynalar kerakmi? Nastarji. Kam qolganlardan ekanda O'zbekistonda. 50 ming yurganlar qolmagan. 50 ming yurgani daje qolmagan deyapdi. Bemalol ko'rib sotib olishingiz mumkin. Sidina podogrev, ABS, hammasi bor. Aytib o'tmay bitta-bitta. Znachit, full, hammasi bor. Metanchi? Yo'q. Full emas ekan. Metan bo'lmasa aka. Toshkentni fullatgan. Tosh, ha, tosh. Toshkentni fullidan, ha? Benzinda yurgan ekan aka. Bizda gaz pulku. Hada, rasxod qancha? Rasxod 6 ta bilan. Bu ham 6 ta. Hozir bir xil bo'ladi. O'shani benzin ana ko'pi bilan gaz qo'ymaymiz. Gaz. Tiko ekan-da bu, ha? Tiko kattalashgan haligisi, ha? Komfort rejimlari zo'r bo'ladi. Komfort rejimlari zo'r, bemalol olib maza qilib minishlaringiz mumkin. Aka, buni biz obzor qilyapmiz. Hech zapchaslarga ishimiz tushmadi-da. Zapchas problemasi yo'q, bu ko'paykit zapchas. O'zimiz Namanganda ham. Qimmat emasmi? Yo'q, Devodan arzon bunda. Zapchas Devodan arzon. Buni kraskasi
Yoktur var mı da? Uyat bulara geleyim yürüyor maşına. Kres kaç kaşı gibi bulsun. Pulu? Pulu. 6800 kemi var. 6800 kemi var. Barter var yani. Bunun gibi kereşirgen halde var mı? Var. Yetmeye koyan cahitliğe bir araya koyu veresin. Yetmeye koyan cahitliğe bir araya koyu veremem deyipti. Bir bana alakaya çıkıp gelişip fotoğrafı buluşuruz mümkün. Bu dokümetle mamma bu muydu belki? Mamma bu muydu? Notariske kiraz halbı olur abi. Telefon numarası 97'lik 251 71 00 numaralarla alakaya çıkıp gelişip fotoğrafı orası da bu Samarkand'dan geldi. Lada Kalina. Lada Kalina. Balonlar yenge 2008 kiraz. Diske balon. Diske saka diske. Balon yaxşı olurdu. Bu kalilerin kanakası, bu onun paylaşması yok olsa gerek benim için. Yok, bir, bu sedanı. Bunu sedanı. Bunu sedan, hatchback, üniversal modeli. Üniversal, bu üniversal olmaz. Bu sedan. Sedan. Üniversal kattı, boksörü başka bir. Tıp. Şimdi bunu resmen mingen şekli. Samarkand'da. 2800 de. 2800. Kimyalar var mı? Metan, propan. Propan, okey. Propan, tablet. Tablet. Tablet, holis bir yana. Tablet, 48 tane. 48 tane balon. Benim olan. Mayda çüden yükle abi, bir kançı tutuklu. Bir tane klavye yoksa öyle de, ha, şimdi yotası değil. Lavye olanı da ahmak uyurdu adamlar ha. Bana, ta yer maşını orada olan. Neç pul? 2800. 2800, şu balon. Bu ne zapçası benim canım olmamaz ha? Bu lada. Lada. Jigulini zapçası çüşüp getiriyor adı, lada. Mamma olmaz, Kalina, şu an için 2800 dolar soru yaptı. Eke, nak bir tane sıçtır sana, 2000 yağbağı bitki tadı mı? Tepe daha mı? 2800 almaz, olmaz. 2 yarın ağabey ağabey ekendi, olsun açtı. Küp koyup eğitme yaptı, yakınları okup eğitme yaptı. Şu an için benim olan telefon kulübü alakı geçip satı oluşturuyoruz mümkün. Telefon numarı yan evine tekrarlı oranıza. 97'lik. 251. 71.00 numaralarla alakı geçip. Hoğlasız Lada Kalina, hoğlasız Forza. Telefon kulübü satı oluşturuyoruz mümkün. Rahmet eke, bozorlarız mısın? Çerçemeyin. Hop, Namangan avtomobil bozorida Ladalar qatoridan qo'limizdan kelgancha Ladalarni sizlarga ko'rsatib o'tdim o'rtoqlar. Bu tomonda Lada uje bir chekasi egalari xohlaganlarni ko'rsatib keldim. Mana shu yerda Lada bozor tugagan. Video roligimiz ham shu yerda tugaydi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bizning kanalimizni qo'llab-quvvatlab, podeshka qilib turgan aka-ukalarimizga kattakon rahmat. Shu joygacha ko'rganlarga kattakon rahmat.